بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram azizler, Kur'an-ı Kerim'de kelgan Kur'an-ı kıssalar haqidagi turkum sohbatlarimizni davom ettiramiz. Siz azizler bilan bugun Kur'an'dagi Sura-i Kahf'dagi mashhur kıssalardan bittasi Zulqarnayn haqida sohbatlashamiz. Bizning xalqimiz ko'proq mana shu Zulqarnayn deganda Iskandar Zulqarnayn haqida gap ketayotganini biladi. Ba'zilar esa buni Aleksandr Makedonskiy bilan almashtirib, ular bittadir degan qovullarni aytadiganlar bor. Albatta biz sohbatimizning oxirida bular haqida ham ma'lumot berishlikka harakat qilamiz, ammo biz bugun o'sha Qur'onda kelgan aniq Zulqarnayn haqidagi qissaga to'xtamoqchimiz. Zulqarnayn degani azizlar, bu arab tilida zu yoki zi deb keladi. Bu ega degan ma'noni berib, ikki qorin. Qorin degani bu hayvonlar boshidan chiqqan shohga ham aytiladi, yoki bo'lmasa buni ayni shoh emas, balki davr, asr yoki biror bir narsani eng yuqori qismi degan ma'nolarni berganlar ham bor. Shuning uchun ham bu yerda ham aniq bir to'xtamda Zulqarnayn deganda aytaylik, uni boshidan ikkita shoxi bor bir odamni tasavvur qilmaslik kerak. Vahb ibn Munabbah rahmatullohi alayhi aytadilarki, u zotni Zulqarnayn deb atalishiga sabab bosh kiyimini ikki tomonida misdan qoplama qilingan deydi. Shuning uchun unga ikki shoh egasi deb atalingan deyiladi. Ammo Hazrati Ali radhiyallohu anhudan Abu Tufayl rivoyat qilib aytadiki, ikki shoh egasi deyilishidan sabab u zotni mashriq va mag'ribga yetgani, ikki tomonda ham egallagani nazarda tutiladi deydi. Demak, mana shu ma'nolarni bildirar ekan, buni bizga azizlar avvalgi suhbatlarimizda aytib o'tganimizdek, qissalar ichidagi juda mayda-mayda chuyda narsalarigacha aniq bilishlik bizlarga ixtiyor qilinmagan. Agar bilinishlik kerak bo'lgan narsalar bo'lsa, albatta Alloh Qur'onda bayon qilgan bo'lardi. Esingizda bo'lsa, Ashobi Kaf haqidagi suhbatimiz boshlaganimizda bu suhbatlarni boshlanishiga sabab kofir mushriklar tomonidan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga savol berilganini eslatgan edik. Ya'ni mushriklar, kofirlar Madinadagi yahudiylardan kitob nozil bo'lgan, ularda Tavrot bor, Zabur bor, mana shu narsalardan o'rganib olgan savollarni kelib payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga berardilar. O'sha savollarda bir kelganda uchta savol berdi. Bittasi Kahf ahli haqida so'radi, ikkinchi Zulqarnayn va uchinchi ruh haqida savol bergan edi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam hammasiga Allohning yordami bilan Qur'oni Karim oyatlari bilan javob berdilar. Mana shu savollardan bittasi Zulqarnayn, ya'ni ikki shoh egasi haqida bo'ldi. Bu haqida Alloh taolo Qur'oni Karimda quyidagicha bayon qiladi. Sizdan Zulqarnayn haqida so'raydilar. Siz ularga ayting, sizga uni haqidagi zikrni tilovat qilurman. Ya'ni Zulqarnayn haqida so'ragan narsangizni men sizlarga tilovat qilib beraman dedi. Aslida bu yerda bir narsani bilishimiz kerakki, Qur'onda Zulqarnayn haqida to'la bayon qilinmagan. Shuning uchun ham minhu zikro deyapti. Ya'ni undan bir parchalarini aytib beramiz deyapti Alloh taolo. To'la emas. To'la bayonini berilmayapti, balki qisqagina qilib aytib qo'yapti. Ular savoliga yarasha kerak joyini Alloh aytdi. Albatta, boshqa kitoblarda, Isroiliyot kitoblarida juda ham ortiqcha Iskandar Zulqarnayn haqida ko'p hikoyalar, rivoyatlar, hatto to'qima narsalar qo'shilib ketgan. Biz bularni hammasiga to'xtalishda lozim topmadik. Alloh taolo Sura-i Kahfda ushbu savolga javob berar ekan, Zulqarnaynni Alloh aytadiki, albatta biz unga yer yuzida imkoniyat berdik va har bir narsaga erishish sababini ato qildik. Ya'ni Alloh taolo Zulqarnaynga yer yuzida hukmronlik va boshqa katta imkoniyatlarni bergan ekan. Bu zot juda bir solih bandalardan bittasi bo'lgan va mana shu solih banda Alloh haqqazza va jallani irodasi bilan butun dunyoni egallashga qodir bo'lgan. Zulqarnaynni ko'pchilik ulamolar bu zotni solih banda sifatida, bir solih podshoh sifatida aytadilar, ammo tafsirlarda bu zotni payg'ambar deganlari ham bor. Lekin aniq payg'ambar deganga dalolat yo'qligidan kelib chiqib, bu zotni juda ko'pchilik ulamolar aslida payg'ambar emas, balki bir solih podshoh, bir banda bo'lgan deb aytadilar. Chunki Qur'onda ham ayni mana shu ma'noda kelgan. Zulqarnayn Alloh haqqazza va jallani inoyati bilan butun yer yuzini egallashga musharraf bo'ladi. Alloh haqqazza va jalla u zotni yo'lga soldi, hattoki yer yuzini bosib o'sha mag'rib degan joyga boradi. Lekin bu zot aslida qayerga borsa u joyni bosib vayron qilishmas, ularga Allohni tanitish, Allohni dinini o'rgatish bilan shug'ullanganlar. Ularni vayron qilmagan.
Mana shunday holatda borib, mana Qur'oni Karimda aytganidek, to' quyosh botish joyigacha borib boradi. Va o'sha joyda quyoshni balchiq buloqqa botayotganini ko'rdi. Aslida bu yerda bu zot o'sha uzoqqa bir okeanga borib qoladi. Borganda qarasakki o'sha quyosh undoq qilib suvga botib ketyapti. Agar ko'z oldingizga katta bir dengizni yoki okeanni keltirsiz, azizlar, o'sha quyosh botayotganini ko'rsangiz, xuddi quyosh go'yoki o'sha suvning ichiga kirib ketganga o'xshaydi. Va u yerda bir qavmni ko'rib qoldi. Bu qavm juda yomon qavm ekan. Gunohkor, fosiq qavm ekan. Ularni nima qilishligini o'ylab turgan mahalda Alloh haqqo azza va jalla aytibdiki, biz Zulqarnaynga aytdik, xohlasang azobla, xohlasang go'zalligingla tut. Mana shu biz aytdik degan so'zini ba'zi mufassirlar mana Alloh Zulqarnaynga vahiy orqali yetkazyapti. Demak, bu payg'ambar ekan degan gumonda payg'ambar deganlari ham bor. Lekin ko'p ulamolar hali aytib o'tganimdek, balki bu aslida buni biz qanday aytganini bilmaymiz, balki vahiy orqali yoki ilhom qildimi, buni Allohning o'zi biladi. Lekin o'sha qavm bo'yicha qaror qabul qilishlikni Alloh Zulqarnaynga berdi. Xohlasa azoblasin, xohlasa yaxshilikni ixtiyor qilsin dedi. Shunda Zulqarnayn hali qavmni holatini ko'rib, Alloh taologa qarab, Allohning bu so'ziga javob berib aytdiki, kim zulm qilgan bo'lsa, tezda uni azoblaymiz. So'ngra Robbisiga qaytarlar. Bas u zot ham uni munkar azob ila azoblaydi. Ya'ni bular agar to'g'ri yo'lda yurib ketsa yurdi, lekin agar kim zulmkor bo'ladigan bo'lsa, biz buni azoblaymiz. Va Robbilariga borganda Robbisi ham ularni mana shu qattiq azob bilan azoblaydi degan gap bilan javob berdi. Ya'ni zolimlarini jazoladi, yaxshilariga yaxshiliklar qilib, mana shu yo'ldan ketdi. Ammo iymon keltirib yaxshi amal qilganlarga esa ularga go'zal mukofot bordir va unga o'z ishimizdan osonini aytamiz dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Zulqarnayn endi quyosh chiqish tomoniga qarab qaytdi. Ya'ni quyosh chiqadigan joyga borganda bir qavmni ko'rgan ekan. Ularda hech narsa to'smas ekan quyoshdan. Birorta quyoshdan to'sadigan na bino, na daraxt hech narsa yo'q ekan. Ba'zi mufassirlar esa ular kiyimsiz holatda yuradigan, mana hozir ham biladigan o'sha yovvoyi xalqlar qanaqa bo'ladi, Afrikada yoki bo'lmasa qaysidir o'rmonlarda ko'rgan kabi hujjatli filmlarda ham ko'rsatishadi. Kiyimsiz yuradigan xalqlar bo'lgan. Keyin Alloh taolo yana xabar qilib aytibdiki, ana shunday batahqiq biz uni oldidagi narsani xabarini ihota qildik debdi. Ya'ni xuddi mag'ribdagi haq so'zlari va ishlar mashriqda ham joriy qilindi. Zulqarnayn mag'ribda ham hukmronlik qilgandek, mashriqda ham hukmronlik qildi. Biz shubhasiz Zulqarnayn huzuridagi hamma narsani xabarini to'liq bilamiz debdi Alloh taolo. Ya'ni mag'ribni ham egalladi, keyin mashriqni ham, hali kiyimsizlarni ham oldiga keldi. Ularga ham Alloh taoloni dinini tanitdi. Shunda keyin yana yo'lga chiqdilar. Ikkita tog'ni orasiga borib qoldi. Mana shu ikkita tog'ni orasiga borganda bir qavmni uchratdi. Bu qavmda umuman gapini tushunib bo'lmasdi. Ular ham gunohkor xalq ekan, o'zi fosiq fojir bo'lgan xalq, lekin tillarini hech kim tushunmaydi. Hatto ularni mana tafsirlarda kelib bir nechta tilmoch bilan ham tilini tushunmaydigan bir qavm chiqib qoldi. O'sha qavmni oldilariga keldi. U qavm ko'rdiki, Iskandar Zulqarnayn nihoyatda mahobatli, juda baquvvat, juda katta askarga ega. Haligi tilini tushunmaydigan xalq narigi tomonida yana bitta xalq bor edi. Bular Yajuj va Majuj ekan. U Yajuj Majuj bulardan ham yomon. Ular shunaqa bir fosiq ekanki, yer yuzida buzg'unchilik qiladigan bir xalq bo'lgan. Ular shu olomon qilib chiqib, haligi tilini tushunmayotgan xalqni butun qirg'inbarot qilib, ularga zulm sitam qiladigan bir xalq bor ekan. Nariga toni bu tomonidagilar Zulqarnaynga iltimos qilib aytishdiki, "Ey Zulqarnayn, albatta Yajuj va Majuj yer yuzida buzg'unchilik qiluvchidir. Biz senga haroj bersak" dedi. Ya'ni bir pul bersak, mablag' yig'ib bersak, biz bilan ularni orasini bir to'siq qilib, mana shu joyni to'sib bersin deb iltimos qildi. Yajuj Majuj degani ham juda chuqur ma'no. Inshaalloh Yajuj Majuj haqida bir alohida qissasini gapirib o'tamiz sizlar bilan. Haligi xalq demak, biz pul yig'ib beramiz, haroj beramiz. Yajuj Majujdan bizni saqlab bergin deyodi. Zulqarnayn ularga qarab, "Robbim menga bergan imkoniyat yaxshidir. Bas siz menga kuch ila yordam bering.
siz bilan ularning orasida bir devor qilamiz dedi. Ya'ni sizlarning pulinglar menga kerak emas. Alloh haqqazza va jallani menga bergan imkoniyati sizni menga bergan xarojingizdan ko'ra, pulingizdan ko'ra yaxshiroq. Lekin sizlar menga kuch bilan yordam beringlar. Meni aytganimni qilinglar, men sizlarda o'sha Yajuj Majujdan bir to'sib qo'yishga yordam beraman dedi. Shu ikki tog'ni orasidan chiqib bu xalqqa hujum qilar ekan. Shuning uchun u xalqqa endi ko'pchilik ancha o'zlariga kuchga ega xalq, lekin Zulqarnayn bulardan da quvvatli bo'lgani uchun unga iltimos qildi. Shunda Zulqarnayn ularga buyurdiki, menga bir temir parchalarini keltiring dedi. Ya'ni temirdan mayda-mayda parchalarni olib kelib, o'sha ikki tog' tomonlariga borib joylashtirdilar. Keyin dam uringlar dedi. Pastidan o't yoqib, xuddi haliga temirchilar dam urgandaqa unga dam urdi. Qattiq qizdirilgandan keyin temir o'tga aylandi. Temirchini tasavvur qilsangiz, xuddi bir temirni qo'yib qizdirsa, u o'tga aylanib ketadi. Hatto suyuq bo'lib oqadigan darajaga keladi. Keyin olib kelinglar dedi-da, uni u yerga qo'yib, ustidan mis qo'yamiz dedi. Keyin misni eritib, haligi temirni ustidan misni ham qo'yib yubordi. Natijada temir bilan mis aralashmasi juda mustahkam va sirliq bo'ldi. Yajuj Majuj xalqi uni kelib teshaman desa tesha olmaydi, chiqaman desa siyg'anib chiqa olmaydi. Mana shunday holatda haligini to'sib qo'yganidan keyin endi Zulqarnayn ularga qarab, mana men to'sib qo'ydim, ko'rdinglarmi men qancha kuchliman demadi-da, balki o'sha holatda ham Allohni esladi. U shunday dediki, bu Robbimning rahmatidandir. Agar Robbimning va'dasi kelsa, buni yer barobar qilur. Robbimning va'dasi haqdir dedi. Ya'ni bu sizlarda Yajuj Majujdan devor to'sishimiz bu Allohning rahmati, lekin Allohning va'dasi keladi, o'sha kuni bu devor yiqiladi va albatta Yajuj Majuj bu yerdan chiqadi. Ya'ni Zulqarnayn mana shu bilan Yajuj Majujni to'sib qo'ydi va bu to qiyomatgacha o'sha joyda to'silib turishligini aytdi. Haligi qavm Yajuj Majujdan panoh topdi. Endi Yajuj Majuj to qiyomatgacha bu yerdan chiqa olmaydi. Qachon qiyomat bo'lganda Iskandar Zulqarnayn to'sgan sad devor yiqilib, Yajuj Majuj bu yerdan chiqar ekan. Yajuj Majuj ham bir maxluq emas, ular ham bir xalq deydi azizlar. Faqat juda yomon xalq, o'ta ko'p, hamma narsani yeb bitiradigan darajada. Inshaalloh Yajuj Majuj haqida alohida gapiramiz. Buni haqida ham juda to'qima narsalar ko'payib ketgan. Imkon qadar to'qimalardan o'zimizni olib qochyapmiz. Lekin bu yerda asosiy maqsad azizlar Zulqarnayn shunday bir solih banda bo'lganligi, Allohning yordami bilan ko'pchilikka yordam berib, Yajuj Majujdan hammani saqlaganligi to'g'risidagi qissani Alloh bayon qilgan. Endi azizlar, juda ko'pchilik mana hozirgacha ham savollar beriladi. Mana shu Iskandar Zulqarnayn bilan Aleksandr Makedonskiyda bitta odam bo'lgan deydigan gaplar ham bor. Ikkalasi aslida bittami? Hozir mana aytganimizdek, bu aytaylik Zulqarnayn bu solih banda bo'lgan. Bu zot Ibn Kasirning tafsirida keladi, Azraqi va boshqalar aytishadi. Zulqarnayn Ibrohim alayhissalom davrlarida yashaganlar va u kishi bilan Baytullohni tavof qilgan, uning vaziri Xizr alayhissalom bo'lgan deydi. Ammo ikkinchi Zulqarnayn esa bu Yunonistonlik Filippning o'g'li Iskandar bo'lgan. U miloddan avval 3-chi asrda yashagan. Aleksandr Makedonskiy musulmon bo'lmagan azizlar. Uni hamma tarixchilar tasdiqlaydilar. U mushrik bo'lgan, fosiq bo'lgan, qancha-qancha qabohat ishlarini qilgan. Lekin hozirgi yuqoridagi qissada o'zingiz eshitganingizdek, Zulqarnayn esa solih banda bo'lgan, Allohning dinini yoyishlikka harakat qilgan. Hatto ba'zi mufassirlarning qavullariga qaraganda payg'ambarlikka ham gumon qilingan deyilyapti. Shuning uchun xulosa shuki azizlar, Qur'onda nomi kelgan solih banda Zulqarnayn va Aleksandr Makedonskiy boshqa kishilardir. Bular ikki xil shaxs hisoblanadi. Mana shu narsani yaxshi bilib olishimiz kerak. Bu qissalarni men yuqorida aytib o'tganimdek, o'rganishligimizdan birdan bir maqsad bu qissadan o'zimizga xulosa olishlik. Ya'ni kim bo'lishdan qat'i nazar, albatta u butun dunyoni xoqoni bo'lsin, butun olamni egallagan bo'lsin, baribir bir kuni olamdan o'tadi azizlar. Iskandar Zulqarnayn Mag'rib va Mashriqni egallagan bo'lsalar-da, butun olamni egallagan, butun dunyo, butun yer yuzini podshohi bo'lgan bo'lsalar-da,
baribir bu dunyodan quruq qo'l bilan ketdi. Hammamiz ham mana shunday bo'lamiz. Shuning uchun o'zimizga yaxshi bir xulosa olib, yaxshisi u dunyoga olib ketadigan toat, ibodat, yaxshi fazilatli amallarni ko'paytirmoqligimiz lozim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va rahmanir rahim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu va salamu ala ashrafil mursalin. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, biz dunyoda mo'min musulmonlar hammalarimiz bir-birimizga do'st, qadrli ulfat bo'lib hayot kechiramiz. Bizlarning eng katta dushmanimiz bor. Mana shu dushmanning yomonligidan doimo panoh so'raymiz. Bu dushmanimiz kim? Bu shayton alayhi la'nadur. Alloh haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda shaytonni bizga aduvu mubin, u ochiq, ravshan dushmandir deb bayon qildi. U marduddir. U la'natlangandir. Shunday ekan, biz uni dushman deb bilishimiz kerak. Lekin bir narsani doim yodimizda tutmoq kerak azizlar. Shayton bizning dushmanimiz. U badbaxt doimo bizni vasvasa qilishlikka, yo'ldan ozdirishlikka harakat qiladi. Biz uni yomonligidan qutulishga harakat qilib boramiz. Lekin shaytonning yomonligidan Allohning yordami bilangina qutulishligimizni esdan chiqarmaslik kerak. Shuning uchun ham doimo a'udhu billahi minash shaytonir rojim deymiz. Mardud, la'natlangan shaytonning yomonligidan Allohim sendan panoh so'raymiz deb aytamiz. Agar Allohning yordamisiz biz shaytonni yenga olganimizda bu kalimani hojati bo'lmas edi. Albiki Qur'oni Karimda Alloh haqqazza va jalla o'zi agar sizlarni mana shunaqa shayton yo'ldan ozdirish vasvasa harakat qilayotgan bo'lsa, Allohga istioza ayting deb o'rgatgan. Shunday ekan biz shaytonning yomonligidan doimo himoyalanishligimiz uchun Allohdan yordam so'rab, o'zimiz qalbimiz bilan bunga harakat qilmoqimiz kerak. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Rojim bo'lgan, mardud bo'lgan, Allohning la'natiga uchragan shaytonning yomonligidan panoh so'rayman. Alloh bizni uning yomonligidan saqlasin. Shayton doimo bizni qalbimizga kirishga harakat qiladi sizlar. Qalbimizga kiradigan darvozalarini topib, o'sha darvoza orqali bizni ichimizga kirib oladi. Albatta, shaytonda kiradigan joylari juda ham ko'p, lekin biz bugun eng kattalari haqida gaplashamiz. Eng birinchisi azizlar, g'azab va shahvat. Bu shaytonning asosiy darvozalaridan biri. Shu orqali bizning ichimizga, qalbimizga kirib olar ekan. G'azab bu aqlning kishandasi. Aqlni askari zaif bo'lsa, shaytonning askari kuchli bo'ladi. Demak, g'azab aqlni ketkizadi. Aql ketgandan keyin bizni askarimiz zaiflashib, shaytonning askari kuchayib ichimizga kirib olar ekan. Shuning uchun eng birinchi biz g'azablanganimizda o'zimizni to'xtata olishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shunga o'rgatganlar. Eng bahodir, eng pahlavon odam g'azabi kelganda g'azabini to'xtata oladigan odam. Mana bu odam haqiqiy bahodir hisoblanadi. Shuning uchun inson g'azab otiga minmaslik kerak. Inson g'azablanganda aqlini jilovlamay qoladi va u shayton uchun darvozani katta qilib ochib qo'yadi. Demak, g'azablangan mahalimizda bundan qutulish chorasini ko'rishimiz kerak. Eng birinchi g'azabdan qutulish chorasi azizlar, Rasulimiz alayhissalotu vasallamga salovat aytish. Men bir paytlar Arabiston safarlaridan birida Misrda ko'rgan edim chog'i, arablarda bir odatini ko'rdim. Arablar ikkita odam bir-bir bilan janjallashib qolsa, ularni ajratayotganda bizga o'xshab, "Ey, insof qiling, urushmang, undoq qilmang" demas ekanlar. Balki ularni oldiga kelib solli ala Muhammad, solli ala Muhammad deb ajratar ekan. Ikki tomonga ham qarab, "Hey, salovat ayting. Hey, salovat ayting payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga" deb ajratar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning nomini eshitganki odam bizga ma'lumki, Rasulimiz alayhisolatu vasallamga salovat aytish kerak. Ajratayotganda solli ala Muhammad deydi ekan. Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovat ayt deydi ekan. Haligi janjallashib turgan odam Allohumma salli ala sayidina Muhammad dedimi? Salovat aytdi. Va rasulimizni eslarkanlar, kim rasulimiz alayhisolatu vasallamni eslasa, o'zidan haligi odamda g'azabi kamayib borar ekan, qarang. Bizning xalqimizda bunga bir maqol ishlatiladi. Biror kishi bir narsadan xafa bo'lib ketsa, xafa bo'lmang, o'tgan ishga salovat deb qo'yadi. Ya'ni endi xafa bo'lishni o'rniga salovat ayting, g'azablanmang. Salovat aytsangiz tinchlanasiz. Ha azizlar,
Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam doimo o'zlarini ushlagan edilar. G'azablari, jahllari o'z o'rnida kofirlarga nisbatan, janglarda dushmanga nisbatan bo'lgan, lekin mu'min musulmonlarga qanday ham mehribon zotdilar. Shunday ekan azizlar, shaytonning darvozasining eng kattasi bu g'azab. Ana bundan keyin shahvat. Shahvat azizlar bu insonda ortiqcha bir narsaga qattiq berilishligi. Bugundan ham saqlanish kerak, shahvatdan ham o'zini tiya bilishligi, hamma narsani o'z me'yorida to'xtata bilishlik kerak. Bu ham shaytonning darvozasi ekan. Ya'ni shayton bizning ichimizga kirishligi uchun mana shu darvozalardan foydalanar ekan. Ikkinchi shaytonda darvozasi ochib bizning ichimizga, qalbimizga kirib joylanib olishligi mumkin bo'lgan darvozalardan ikkinchisi hasad va hirs. Qarang. Bandani biror narsaga hirs qo'yishi qanchalik kuchli bo'lsa, o'sha hirsi uni shunchalik ko'r va kar qilib qo'yar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam har qanday narsaga bo'lgan muhabbat insonni ko'r va kar qilur deb aytgan ekanlar Tirmiziy va Abu Dovud rivoyat qilgan hadisda. Bir narsaga ortiqcha hirs qo'yib yuborish, bir narsani o'ta yaxshi ko'rib yuborishlik insonni ko'zini kar va ko'r qilib qo'yar ekan. Shuning uchun har bir narsada o'rta miyoni turishlikka harakat qilish kerak. Va yana bittasi hasad. Hasad azizlar, bu shaytonning eng yaxshi foydalanadigan darvozalardan bittasi desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki hasad bir mu'minni ikkinchi mu'minni yomon ko'rishlikka olib boradigan, unga bergan ne'matlarini ko'rib, u aslida mu'min bilan emas, Alloh haq azza va jalla bilan urushayotganini bilmay qoladi. Bir insonga Alloh chiroy berdi. Bir insonga Alloh martaba berdi, obro' berdi, yoki pul berdi, dunyo berdi. Ya'ni bizda yo'q bo'lgan narsalarni berdi. Biz u odamni yomon ko'ramiz, hasad qilamiz. Hasad qilishimiz bilan shaytonga darvozani ochamiz. U bizning ichimizga kirib, yana uni kuchaytirishligida davom etadi. Hey deydi, qara deydi, bu odamda shunday shunday narsasi bor, seniki yo'q. Lekin aslida u odamga o'sha chiroyini bergan ham yoki martabani, dunyoni bergan ham Robbimiz-ku. Nega Robbimiz bilan urushyapmiz? Bu shaytonning ishi, ko'rdingizmi? Shayton doimo Allohga qarshi bandani qo'yishlikka harakat qiladi. Shuning uchun ham hasad va hirs darvozasini ham nazoratga olishimiz kerak. Shaytonning yana darvozalardan bittasi osongina kirib olishlik imkoniyati. Bu uchinchisi taomdan ortiqcha to'yib ovqatlanish ekan. Taomdan ham ehtiyot bo'lish kerak ekan sizlar. Agar ko'p taom yeydigan bo'lsak, bu shaytonni kirishligiga imkoniyat yaratar ekan. Chunki ulamolar aytibdilarki, ko'p taom yilib o'ta to'q bo'lishlik ham insonga yomon xislatni olib kelar ekan. Qalbidan Allohning xavfini ketkizishga sabab bo'lar ekan. Ya'ni qorni to'qda g'ami yo'q degan gap bor xalqimizda. O'ta qorin to'q qalbdan xaloyiqqa nisbatan rahmni ketishiga sabab bo'lar ekan. Ya'ni qorni to'qdi, qorni och bilan nima ishi bor deb aytadi xalqimiz, qarang. O'ta qorni to'q bo'lsa ham inson boshqalarga rahm qilmay qo'yar ekan. Chunki boshqalarda ochlik hissini qanaqa o'tayotganini u qalbidan sezmay qoladi. Chunki o'zi qorni to'q. Shuning uchun o'ta to'q yurmaslik kerak. Bu hatto tibbiyotda ham hammamizga ma'lum. Taomni ortiqcha yeyishlik toatni og'ir ko'rib qolishlikka olib kelar ekan. Chunki qorni to'q bo'lgan odam ibodatdan ham dangasalik qilib qolar ekan. Hikmatli so'zni eshitganda ta'sirlanmaslik paydo bo'lib qolar ekan. Qarang shaytonning ishini. O'sha qorni to'q bo'lganda hatto hikmatli so'zlarni gapirganda ham ta'sirlanmay qolar ekan. Ba'zan marosim izdihomlarda odamlar juda qorinlarini to'yib bo'lgandan keyin ma'viza qilganda mundoq qarasiz ko'zlari uyquda o'tirganlarni ko'ramiz. Ha, bu odam juda ham qorinni to'ydirib olibdi-da, endi buni qulog'iga hikmat kirmayapti. Hikmat darvozasini berkitib, shayton o'zini yomon darvoza. Bismillahir rohmanir rohim. Shaytonning yana kiradigan darvozalardan bittasi, to'rtinchisi bu kiyim-kechak, asbob-anjom va uy joyida zeb-u ziynatlarga o'ta ruju qo'yish. Bir xilki odamlar bo'ladi azizlar, ba'zi narsalarga o'ta ruju qo'yib yuboradi. Kiyimi har qancha bo'lsa yana kiyim olgan. Uylarga, ziynatlarga, hamma narsaga hozirgi til bilan aytsak, modasiga qarab, hamma yo'g'i joyida tursa ham, u bugun boshqacha minib yurgan mashinasini ertaga o'zgartirish kerak. Uyini ertaga shiftini boshqacha qilish kerak, hamma yo'g'ini boshqacha qilish kerak. Bu azizlar aslida shaytonning darvozasi. Ochib qo'ygandan keyin shayton bizni faqat shunaqa narsa bilan ovora qilib qo'yadi. Hadisi Quddusiyda kelgan Alloh azza va jallaning bir gapi bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Agar bandam meni bergan ne'matlarimga shukr qilmasa, men unga bir kasallik beraman."
shunday kasallik beramanki, u hech qachon o'zini baxtlik sezmay qoladi. Men unga orzu havas degan narsani berib qo'yaman. Shunda u unimkam, bunimkam deb bu dunyodan o'tib ketadi degan ekan. Qarang, shuning uchun aslida shukr qilmoq kerak. Alloh bergan qancha ne'mati bo'lsa, mana shunga shukr qilib yashamoqlik kerak va bu ham shaytonning darvozasi ekan. 5-chi shaytonning darvozasidan yana bittasi odamlardan tamagir bo'lish. Alloh saqlasin. Chunki qalbga tamagirlik g'olib bo'lib kirib qolsa, shayton unga tinimsiz ravishda kimdan tama qilayotgan bo'lsa, o'shani oldida unga turli riyo va hila naranglar bilan chiroyli ko'rsatadi. Agar birortasiga tama qilib qo'ygan bo'lsangiz, haligi odamni maqtovga o'tib qolamiz. U odamni maqtovuramiz, u odamni ko'nglini olishlikka harakat qilamiz, chunki mana shu odamdan biz tama qilib qoldik. Shu odam orqali go'yoki biz rizqlanyapmiz. Rozzoq bo'lgan Allohni unutamiz. Alloh o'zi bizni kechirsin. Demak, tamagirlikdan ham saqlanmoqlik kerak. Haqiqiy tamani, haqiqiy orzu qilishimiz kerak bo'lgan rizqimizni Robbimiz berishligini doimo yodimizda tutmoqligimiz kerak. Shaytonning darvozalaridan yana bittasi shashqaloqlik. Azizlar, bir narsaga shashilishlik ham shaytonning ishi, chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam as-sabru minalloh va al-ajalatu minash-shayton deganlar. Bayhaqiydan bo'lgan rivoyatda Anas ibn Malik radhiyallohu anhu'dan keltirilgan hadisda at-ta'anni minalloh va al-ajalatu minash-shayton deganlar. Ya'ni shoshmaslik Allohdandir, shoshqaloqlik shaytondandir. Demak, shoshilishlik bu shaytonning ishi azizlar. Biror bir hukm qabul qilishlikda doim shayton bizni shoshiltiradi. Avtoulovda ketayotganimizda ham shoshiltiradi, biror bir ishlarda ham shoshiltiradi. Yo'q azizlar, yaxshisi shoshilishligimiz kerak emas. Chunki shoshildikmi, shaytonga darvozasini ochamiz. Biz darhol to'xtashligimiz va Alloh azza va jalladan sabr qanoatga o'tmoqligimiz kerak bo'ladi. Shaytonning bizga kirib qolish darvozalaridan bittasi baxillik va kambag'allikdan qo'rqish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam insonlarni baxil bo'lishlikdan qaytarganlar, balki inson saxovatli, xayr-ihson qiladigan bo'lishi kerak. Sufyon rahmatullohi alayhi aytadilarki, shaytonni kambag'allikdan qo'rqitishlik kuchli silohi yo'q, quroli yo'q. Agar banda o'shani undan qabul qilsa, botilga o'zini uradi, haqni man qiladi, havodan gapiradi va Robbi haqida yomon gumonda bo'ladi degan ekanlar, Alloh saqlasin. Kambag'allikdan qo'rqmaslik kerak azizlar. Alloh azza va jalla Razzoq bizga har xil yo'l bilan imtihon qiladi. Kambag'allik ham imtihon, boylik ham imtihon. Shaytonga ochadigan darvozalardan bittasi firqa va toifalarga mutaassiblik bo'lish. Faqat meniki to'g'ri deb olish. Mutaassibona yondashib oladi. Hamma butun xalq ketayotgan yo'ldan ajrab, tafriqaga, mutaassiblikka o'tib olishlik ham shaytonning ichiga kirishlikka darvoza ochib berar ekan. Natijada u o'zidan boshqa hammani xato qiladigan, o'zidan boshqa hamma gunohkor, faqat u to'g'ri yo'lda deb hech kimda ilmiy gapini ham boshqani ham olmaydigan mutaassiblikka aylanib, mana shuni orqasidan Alloh saqlasin, katta-katta xatolarga yo'l qo'yadi. Yana bitta shaytonning darvozasi ilmsiz holda Alloh taoloning zoti va sifati haqida tafakkur qilish. O'zi ilmi yo'q, lekin Allohning sifati, zoti haqida gapiradi. Mana bu narsadan saqlanish kerak. Ilmsiz odam azizlar umuman din haqida diniy tortishuvlarni qilmaslik kerak. Bu shaytonga darvoza ochish bo'ladi. Natijada shayton uni ichiga kiradi va butun olimlarga nisbatan, to'g'ri yo'lda yurgan hamma ulamolarga qarshi urushtirishga olib boradi. Shuning uchun ham ilmsiz holda hech qachon tortishmaslik kerak. Va yana bittasi musulmonlar haqida yomon gumonda bo'lish. Bu ham shaytonning darvozasi. Bir musulmonga nisbatan yomon gumonda bo'lmaslik kerak. Doimo yaxshi gumonda bo'lish kerak. Chunki Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda ya iymon keltirganlar, ko'p gumonlardan chetda bo'linglar, chunki ba'zi gumonlar gunohdir dedi Alloh taolo. Bir kuni Rasulimiz alayhisolatu vasallam ko'chada Sofiya onamiz bilan qorong'ida e'tikofda chiqib turgan holatlarda birga turuvdilar. Ikkita odam o'tib ketayotdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qorong'ida o'zini jufta halollari Sofiya onamiz bilan turibdilar. "Ey shoshmanglar, bu Sofiya binti Huyayya" dedilar. Shunda haligilar "Subhanalloh, ya Allohning rasuli" deyishdi. Ya'ni sizga nisbatan bizda yomon guvohim bo'larmidi? deyodilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularga qarab, "Shayton insonni qon yurar joyida yuradi. Men qalblaringizda shayton biror narsa solib, gumonga olib kelib qo'yishlikdan qo'rqdim" degan ekanlar. Insonda agar bir mu'minga nisbatan yomon gumon paydo bo'lsa, u shayton uchun o'zini qalbini ochib beribdi.
Shunday ekan azizlar, shaytonda darvozasini berkitaylik. Shaytonning yomonligidan panoh so'raylik. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Assalomu alaykum.